Mana millionlab kelingan haligi hokimiyatdan berilgan eshik derazalar. Bularni olib ketishsin. Mana Namangan viloyati Shuhrat Musayev bergan eshik derazalar. Mana millionlab berilgan narsalar mana. Olib ketishsin bu eshik derazalarni. Bu talabga javob bermaydi mana. Olib ketishsin. Bu menga millionlab berilgan eshik derazalar kerak emas. Mana shunaqa eshik derazalar berilgan mana. Ko'rib qo'yinglar mana. Mana shular millionlarga kelgan mana. Millionlarga berilgan eshik derazalar sarflanganlar mana. Shunaqalar millionlarga oladimi mana? Ko'rib olinglar. Menga kerak emas bu eshik deraza. O'zim mablag'imga sotib olganim ham bu millionlarga, millionlardan afzal. Bunaqa talab emas. Olib chiqib ketishsin, menga kerak emas bu millionlarga kelgan pullar. Eshik derazalar. Sarflangandan mundoq bo'lib yo'g'rilib yotibdi-da mana million million berilganda mana. Mana millionlarga sarflanganda million million pul ketgan-ku mana. Million million. Mana million ketganda mana. Mana million ketganda million million sarflangan bu uyimga mana. Million sarflanganda man qarang mana. Ko'chib yotibdi hattoki bu uyni noldan qurib bermagandilar, lekin shunga yordam qiling desam, mana yordam qilganlardan millionlab ketgan uyga holatini ko'ryapsizmi? Mana millionlar ketganda bu rosa mana. Mana tagini ko'rib oling mana. Millionlab ketgan uyi mana. Millionlab sarflangan, hokimiyatdan millionlab berilgan mablag' evaziga ta'mir qilinganda, remont qilingan. Shuncha mashina bo'lib yotibdi mana. Ko'rib oling.